qishlarni sindirgan bahor yoz bo'lay, dillarni xush etgan dilbar soz bo'lay. Men uchun dunyoda eng buyuk inson onamning poyiga poyandoz bo'lay. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahimaxon onajonim, sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz ham a'lomi? Rahmat jonim. Rahmat. Boringizga shukronalar. Alhamdulillah, biz ham yaxshimiz. Onajonim, biz sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Salomat bo'ling hamisha. Avvalambor bugungi tavallud ayyomlar, shukronalik, shodiyonalik kunlar sizga muborak. Rahmat jonim, rahmat. Hamisha yaqinlar, farzandlar ardog'ida aziz mukarram bo'lib yuring. Mana shunday kirib kelgan yangi yilimiz sizga faqat barokatlarni olib kelsin. Biz Telegram ijtimoiy tarmoqlarda o'z faoliyatini olib borayotgan Yaqin insonimga izhorim tabriklar loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz. Rahmat, meni xursand qildingiz. Alloh sizni xursand qilsin. Tashakkur, rahmat onajonim duolaringiz uchun. Onajon, sizni tabriklab qo'yish maqsadida bizga bog'langan yaqin insoningiz borlar. Ular o'zlarining ajoyib tabriknomalarini, rahmatnomalarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz? Sizni shu qadar yaxshi ko'ruvchi, e'zozlab, boshimning toji deb yurguvchi bu yaqin insonlaringiz kimlar bo'lishi mumkin? Albatta onajonim, farzandlaringizdan yetib kelgan. Qaysi farzandingizdan ko'proq kutgan bo'lardingiz? Birinchisi Dilafruzjondan. Albatta onajonim, mehr muhabbatingiz hech ham adashmadi. Sizni dunyo qadar yaxshi ko'rguvchi qizalog'ingiz, mehriboningiz Dilafruzxon va albatta nabira ne'matlaringiz nomidan ajoyib tabriknomalar bor. O'qib eshittirsam qabul qilib olasizmi? Rahmat. Rahmat sizga ham, bizga qimmatli vaqtingizni ajratib tinglab turganingiz uchun. Assalomu alaykum mening mehribonim, gulim rayhonim, jannat iforli hilolim. Jannatdagi hurlardan, osmondagi yulduzlardan, zamindagi hurlardan-da zeboyim. Men sizni ushbu muborak kun, tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, yana bir go'zal bahoringiz bilan tabriklayman. Volidam, volidayu sultonim, boshimning toji qirolicham. Ushbu go'zal ayyom sizga qutlug' bo'lsin. Ilohim dunyo turguncha turing, baxtimizga sog' va salomat bo'ling. Siz mening yagonam, tanho malikamsiz. Siz mening muhabbatim, munisamsiz. Siz mening ustozim, mo'tabarimsiz. Ona nomiga munosiblar ko'p, lekin siz boshqachasiz. Yuragimning har urishida, qalbimning qo'rida, kipriklarim ustidasiz. Onajon, siz bilan Madinaga borgim bor. Sizni hoji ona maqomida ko'rgim bor. Men hamisha xizmatingizdaman. Sizga loyiq soliha farzandingiz, qizingiz bo'lish harakatidaman. Boringizga shukronalar aytaman. Onajon, mening onam bo'lganingiz uchun, mehringizni ayamasdan berganingiz uchun rahmatlar aytaman. Menga fido umringiz, haqqi duolaringiz, haqqi muhabbatingiz haqqi. Inshaalloh jannatlarda toj kiydiraman. Onajon, sizga yaxshi ko'rishligimni ko'p bora aytganman. Yana bir bora aytaman. Yuzingizni kuldiraman. Men sizni qalbimning qo'ri ila yaxshi ko'raman. Jannat uchun yaxshi ko'raman. Yuribman olisda rizqimni terib. Sog'ingan qalbiga boqib qo'y rayhon, yaqinda kelar deb daldalar berib. Onam yuzlaridan o'pib qo'y rayhon, iliq kaftlariga gullaringni bos, eng xushbo'y joyingdan chakkasiga os, o'zim borgunimcha sendan iltimos. Onam yuzlaridan o'pib qo'y rayhon, holidan xabar ol ifor taratib, ajib tuyg'ularga qalbin o'ratib, anduhni qo'ymagin aslo yo'latib. Onam yuzlaridan o'pib qo'y rayhon deya mana shunday ajoyib tabriknomalarni, mehr ila bitilgan nomalarni qizalog'ingiz Dilafruzxon va albatta nabirajonlaringiz nomidan qabul aylaysiz onajonim. Rahmat bo'lam. Men Qur'onni o'qib, Yusuf surasini o'qib bitiraman. Sizga ham baxt, saodat, iqbol, hamrohingiz bo'lsin. Hamma vaqt qilib yuring shunday, hammani xursand qilib yuribsiz. Alloh sizni xursand qilsin. Allah sizni yuragingizga ruhingizni, muhabbatini bersin. Yuragingizga payg'ambarimiz muhabbatini bersin. Bolaginam, siz ham dunyo turguncha turing.
baxt, saodat, iqbol hamrohingiz bo'lsin. Qur'onxon hofizlar bo'lsin bachalaringiz. O'zingizdan Allohning eng suygan bandasi va hofizi Qur'on bo'ling. Ana baxt, saodat hamma vaqt hamrohingiz bo'lsin. Bachalaringiz sog' bo'ling, boshiga hamma vaqt niyatlaringizga yetkazsin. So'qasiz balo-qazolardan, har xil kasalliklardan Allohning o'zi sizni asrasin. Qisangizga Allohning o'zi xazinasidan to'ldirsin. Maqomingizni bundan-da baland qilsin. Rahmat bacham. Onajonim, mo'tabaram, rahmat iliq so'zlaringiz, go'zal duolaringiz uchun bizni juda ham xursand qildingiz onajonim. Farzandlaringizga qanday duolaringiz bor? Siz ulardan rozimisiz? Men ulardan judayam roziman. Shunday farzandlarimni o'stirganim uchun Allohga hamd sano aytaman. 5 vaqt namozini o'qib, Allohning amrini qilgan farzandlardan ona ham vaqt rozi bo'ladi bacham. Albatta. Allohga shukr, rahmat bacham. Sizga ham rahmat. Meni xursand qildingiz. Alloh sizni xursand qilsin. Hamisha xursand bo'lib yuring onajonim. Siz ham farzandlaringiz ardog'ida bo'ling, hamisha hurmatida bo'ling, hamisha Allohimning suygan bandalari qatorida bo'ling hamisha. Onajonim, mana shunday shodiyona kunlaringiz juda ham ko'p bo'lsin. Ko'nglingizga xush yoquvchi, yaxshi ko'rgan farzandlaringiz, yaqinlaringiz ardog'ida yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling, salomat bo'ling. Rahmat jonim qizim. Rahmat sizga ham. Yonimdagi boyligim, o'zimni chiroyligim, ona yoningizda biling mening intizorligim. Uyimdagi bahorim, siz mening mehribonim, onajonginam mana. Yoshligimda yig'lasam gar ovutganim edingiz, bolam xavotirlanmagin, yoningdaman derdingiz. Bolam deya farzandim deb ne kunni ko'rmadingiz, onajonginam mana. Yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, onajonginam mana. Baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, onajonginam mana. Yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, onajonginam mana. Baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, onajonginam mana. Mening halovatim, ko'rib yuring rohatim, ona izlasam ham biling, sizdek do'st topolmadim. Mening shirin zabonim, jannatim mehribonim, onam, onajonginam mana. Yoshligimda xasta bo'lsam, xavotirda edingiz, borligimga siz bir sabab, sizning duolaringiz. Bolam deya farzandim deb dunyoga keltirdingiz, onam, onajonginam mana. Yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog' bo'ling, onajonginam mana. Baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing, onajonginam mana. Yonimizda bor bo'ling, baxtimizga sog'
jonginam mana. Baxtimiz ko'rib yuring, dunyo turguncha turing ona, onajonginam mana.